O'tirishdan oldin telefonlarimizni yo'qotdik sumkamizga yoki mayli, давайте qo'limizga ushlaymiz deb, chiroyli bo'lib, chiroyli осанка miz bilan, doim tekizda, xotirjamlik bilan kirib kelamiz va sumkamizni ham hech qachon stolni ustiga qo'ymaymiz. Iloji boricha stolni orqa tarafiga yoki mana bunaqa tarafiga ilib qo'ysanglar bo'ladi. Yokida hozir juda ham ko'p restoranlarda sumka uchun nima bo'ladi? Подставка bo'ladi. So'rasanglar, o'tirishdan oldin ofitsiant обязательно olib kelib beradi. Endi bu restorandagi holatni ko'rib chiqyapmiz. Sumkamizni qo'ydik, telefonimizni sumkamizni ichiga solganmiz va agarda erkak kishi bilan uchrashayotgan bo'lsanglar, sizlarni stulinglarni ular nima qiladi? Orqaga surib beradi. Hech qachon o'zimiz, qizlar, stuli og'ir bo'ladi, mana bunaqa qilib qiynalib surmaymiz. Agarda lekin hech kim bo'lmasa yoki o'rtog'inglar bilan, opanglar bilan, ayol kishi bilan uchrashuvga kelgan bo'lsanglar, sizlarga tortish noqulay bo'lsa, bemalol ofitsiantdan so'rashinglar mumkin, qizlar, stol tortib berish. Lekin u holat ham bo'lmasa, o'zimiz iloji boricha аккуратно tortishman. Masalan, kuchimni qiynalib tortamanda, qizlar, kuchim yetmaydi, mana shu videoga chiqib ketadi. Аккуратный tortamiz. Qaranglar, chiroyli o'tirdik stolni uchiga va ikkita qo'limiz bilan o'zimizga qulay qilib, вот, orqaga, oldiga surib olamiz, o'zimizga ovqatlanishga, o'tirishga qulay qilgan holatda. O'tirish qoidalarini sizlarga old tarafda keyinroq yana tushuntirib beraman, chunki hozir ham sizlar aksariyat judayam, ну, o'tiribsizlar, 20-30% deylik, mayli, qo'rqmaysiz.